Qizlarjonlar, havolarimiz isib ketdi. Chiroyli qahvalarimni ko'rsataman sizlarga. Qaranglar, qanaqa ajoyib. Размер lari 42 dan 48 gacha. Man sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Lady Lordda bir-biridan go'zal modellar juda ham ko'p. Hammanglarni kutib qolaman. Kelinglar. Go'zalmi? Chiroylimi? Qaranglar. Hayhaylarimni go'zalligini ko'ringlar. Mana. Mana. Badanda yuv turadi bular, italyan shtapellari, Turkiya mahsuloti, ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. 990 000 so'm. Lady Lordda kutaman, kelinglar. Bir-biringlarga sovg'a olmoqchi bo'lsanglar, Lady Lord. Libosdan o'g'irlab keldim desam, ishonasizlarmi? Nimaga unaqa deyotganimni aytaymi? Eng chiroyli liboslarni, eng sifatli liboslarni shunaqa chiroyli, hamyonbop narxda sotyapman. O'g'irlab kelsa ham odam shunaqa arzon bermaydi. Shunaqa chiroyli, buni qaranglar. Eng chiroyli liboslarni arzon narxlarda olasizlar. Narx 990 000 so'm, размер lari 42 dan 48 gacha. Lady Lordda kutaman, kelinglar. Qayhaylarimni go'zalligini qaranglar, chiroyliligini qaranglar. Рабочий кармашка lari bor. Kiyganda zo'r turadi. Italyan shtapellari yumshoq, enanglarda yo'qdek turadi. Eng chiroyli liboslarni eng go'zal narxlarda olasizlar. Narx 990 000 so'm, размер lari 42 dan 48 gacha. Lady Lordda kutaman, keling. Joylar, eng tez tugab qolgan libosimiz mana shu edi, esinglarda bo'lsa. Qaranglar, uni boshqa rangi edi, bu sal to'qroq rangi ekan. Juda chiroyli. Yenglarini ko'rsatib, qaranglar, toshlarini shunaqa bezak berilgan, qo'l ishlari bilan рабочий кармашка lar bor. Italyan shtapellari, qizlar, yumshoq, yengil, образный ketgan, badaninglarga yoqadigan narsa. Lady Lordda kutaman, kelinglar. Narx 990 000 so'm, размер lari 42 dan 48 gacha. Liboslarimiz juda ham go'zal, qaranglar. Yumshoq, badanga yoqadigan narsa. Mana. Rosa chiroyli. Размер lari 42 dan 48 gacha. Man sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Рабочий кармашка si bor. Oldida mana shu yergacha пуговица da, пуговица lari рабочий. Juda chiroyli. Lady Lordda kutaman hammanglarni. Narxi 990 000 so'm. Gul yuzli asallarim, libosimizni go'zalligini ko'ringlar. Bu shtapel, qizlar, yumshoq, yengil, badanga yoqadigan narsa. Рабочий кармашка lari bor. Размер lari 44 dan 50 gacha. 44 ini kiydim. Shunaqa образный qilingan, qaranglar. Juda go'zal. Yaxshi ko'radigan qalampir nusxa ekan. 990 000 qilib beraman, kelinglar. Lady Lordda kutaman. Shunaqa chiroyli libos, qaranglar. Образный qilingan. Bo'ksasi, beli bor ayollarimizga ham zo'r turadi. Yenglarini qaranglar, gullarini qaranglar, shunaqa chiroyli. Ajoyib bu ХБшка, рабочий кармашка lari bor. Narxini 1 million, yo'q, 990 000 qilib beraman. Shunaqa chiroyli liboslarni olish uchun заказ beringlar, telefon qilinglar, доставка qilib chiqazib yuboramiz. Ajoyib modellar. Oh, mana bunaqa go'zal. Shunaqa chiroyli model, qaranglar. Toshlarni ko'rdinglarmi? Yenglarini ko'ringlar. Orqasidagi toshini qaranglar. Bu двойка, qizlar, ko'ylakni ustida shunaqa kardigani. Juda chiroyli. Badanga yoqadigan yumshoq narsa, ajoyib model. Рабочий кармашка lari bor. Narxini 1 million 550 000 qilib beraman, to'g'rimi? Ajoyib model. Lady Lordda bir-biridan go'zal modellar juda ham ko'p. Buni ichidagisi ko'ynak, hozir man sizlarga shimli variantini ham kiyib ko'rsataman. Lady Lordga kelinglar, заказ beringlar, telefon qilinglar, layk bosinglar, qo'ni qo'shnilarga ham tashlab qo'yinglar. Asal qizlarjonlar, gul yuzlilarim, libosimni maqtayman sizlarga, qaranglar. Olmasanglar ham olasizlar buni, olsanglar ham olasizlar buni, chiroyliligini qaranglar. Рабочий кармашка lar bor, bu двойка. Enidagisini ustini qarang, mana chiroyliligini qaranglar. Oyijoninglarga, buvijoninglarga sovg'a olib bermoqchi bo'lsanglar, Lady Lordga kelinglar. Размер lari 42 dan 48 gacha. Narxini 1 million 250 000 qilib beraman. Ulgurib qolinglar, заказ beringlar, telefon qilinglar, доставка qilib chiqasan. Gul yuzli rayhonlarim, buni qo'yinglarchi, chiroylimi? Sizlarga ham yoqyaptimi? Yoki faqat menga yoqyaptimi? Рабочий кармашка lari bor. Juda go'zal. Размер lari 44 dan 50 gacha. Buni to'yga ham, kundalikka kiysa ham zo'r. Qaranglar. Туничка sini qaranglar, uzungina shimini qaranglar. Zo'r model, mana chiroyli. Ajoyib model. Размер lari 44 dan 50 gacha, narxi 1 million 590 000 so'm. Lady Lordda kutib qolaman, keling.